Payg'ambarimiz alayhissalomdan ey Allohning rasuli, eng afzal musulmon qaysi odam deb so'rashganda, musulmonlar uning tilidan, qo'lidan omonda bo'lgan kishi dedilar. Eng afzal mo'min odam ilmlirog'i demayaptilar, saxiyrog'i demayaptilar. Eng afzal odam odamlar uning azoridan omonda bo'lgan odam. Bir odamni maqtasak, juda yaxshi inson, beozor odam. Mana bu to'g'ri ta'rif bo'ladi. Ya ilmli odam desak-u, bu yoqda boshqa ayblari bo'lsa, u ilm hurmatga sazovor bo'lmaydi azizlar. Saxiyligi bor, lekin bu yoqdagi odamlarni sal pastga urib qo'yadi gapi bilan, so'zi bilan. Chunki o'zi boyda. Bu saxiylik qayerda qoladi? Eng afzal musulmon odamlar undan ozorda, omonda bo'lgan odam dedilar Rasululloh. Qolaversa bugungi kunda katta ustozlar, ulamolarni bemalol internetda ma'lumot qiladigan odamlar, yoshlar paydo bo'lyapti. Hozirgi avlod shunaqa shakllanyapti. O'sha ulamo uni otasidan ham katta odam, lekin kommentariyada sensirab gapiryapti. Bu qanday odam bo'lishi mumkin? Bizni yozgan ishimiz, qilgan amalimiz, xatimizmi, SMS bo'ladimi? Shu ota-onamizga ko'rsatsak uyalmaymizmi shu narsadan? Ha, ota-onaga ko'rsatganda uyaladigan ishni ko'chada ham qilmang.